Bu tarixdagi eng qo'rqinchli uchuvchi. Uning ismi Erik Hartman. U Ikkinchi jahon urushida 352 ta dushman samolyotini urib tushirgan. Bu rekordni hanuzgacha hech kim yangilay olmagan. Sovet uchuvchilari uni Qora shayton deb atashgan. Hatto radioda "Hartman osmonda, ortga qaytinglar" degan buyruqlar ham bo'lgan. Undan juda qo'rqishgan. Hartmanning sirli kuchi uning taktikasida edi. U dushmanga juda yaqinlashar, atiga 50-70 metr masofadan o'q uzardi. Bu o'lim bilan o'ynashish edi, lekin o'q aniq tegardi. 1944-yilda 2 kun ichida 20 ta dushman samolyotini yo'q qilgan. Urush tugagach, Hartman 10 yil sovetlar lagerida qamoqda saqlangan. Ammo ozod bo'lgach Germaniyaga qaytib, harbiy havo kuchlari podpolkovnik darajasigacha yetgan.